bu Yevrosiyo ittifoqi ekonomikki sayuz bu nimani olib keladi? Ya'ni любой O'zbekiston fuqarosi kelgandan keyin o'sha kunda o'zida yoki keyingi kunga ishga joylasha oladi. Ya'ni masalan, patentlar yoki tam registratsiyalar takdali bunaqa narsalar yo'qoladi. Menda umuman ishonch yo'q. Agar O'zbekiston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kiradigan bo'lsa, migrantlar uchun yengillik yaratadi degan gapga men umuman ishonmayman. Rossiya uchun tashqaridan keladigan migratsiyaga ehtiyoj bor. Bu obyektiv zarurat, lekin siyosiy zarurat, geosiyosiy manfaatlar bor. Bu manfaatlarni oldida o'ylaymanki, migrant masalasi bu eng quyi darajada turadigan deb o'ylayman. Chunki bunga asosiy sabab ommada, Rossiya ommasida ma'lum bir norozilik kayfiyati bor hukumatga va hozirgi siyosatga nisbatan va bu norozilik kayfiyatini eng oson kanalizatsiya qiladigan yo'l bu irqchilik muammosi, bu mana shu aksil migrantlarga yo'naltirish uslubi bor. Bu narsa, bu uslub har doim qo'llab kelgan, oxirgi 10 yil juda yaxshi qo'llaydi va bu narsada Rossiya voz kechmaydi. Bu narsa migrantlarni o'ylaydi, migrantlarga yaxshilik qiladi deb men o'ylamayman. Ittifoqqa kirgandan keyin xohlaganini qiladi. Hech kim hech qachon O'zbekiston hukumati hech qachon migrantlar uchun yoniga tushmagan va bundan keyin ham tushadi deb o'ylashmaydi siyosatchilar. O'zbekiston davlati Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kirishni hozir bizdan ham aqlli odamlar o'ylab ko'radi balkim. Parlamentimiz bor, iqtisodchilari bor. Biz bu nuqtai nazardan hozir kiradimi, kirmaydimi hal qila olmaymiz. Lekin biz fikrimizni aytishimiz kerak. Xudoga shukur, O'zbekistonning byudjetini yoki yalpi ichki mahsulotini katta qismini mehnat migratsiyasi bilan bog'liq daromadlar tashkil qilmaydi. O'zbekiston yalpi ichki mahsuloti 60 milliard dollarga yaqin ekan. Ha, bizda boryapti, o'zbek yiliga boryapti turgan migrantlarimizdan bo'lib turgan pullarni 3 milliard 4 milliard dollar deydi. Hisoblab ko'rlar, nech foiz? Endi masalan, nech foiz? Katta miqdor emas. Masalan, Tojikiston bilan yoki Qirg'iziston bilan solishtirgan bo'lsak, mana katta miqdorda emas. Ya'ni keyin O'zbekistonning iqtisodiyoti bu faqat shu migrantlarga qarab qolgan emas. Bu yaxshi, bu ijobiy narsa. Albatta, biz shu migrantlar bilan o'zimiz migrantmiz, shular bilan ishlagan odam sifatida bu narsani bo'rttirib gapirishga harakat qilamizku, lekin baribir statistika buni aldab bo'lmaydi shunaqa ham. Har bir ittifoqning o'zini foydali tomoni bor. Uni zararini o'ylaydigan bo'lsak, kirmay qo'ya qolamiz. Zarar bo'ladigan bo'lsa chiqib ketiladi, nima qiladi? Turkiya degan davlat 50 yil bo'ldi kira olmay turibdi Yevrosiyoga. Fransiya degan davlat bilan Angliya degan davlatingiz ketaman deb turibdi. U yo'q nima? U yo'q shunga o'xshagan ittifoqchilik, to'g'ri emasmi? O'zbekiston davlati mustaqillik davrida baquvvat oyoqqa turgan davlat. O'zbekiston hech qaysi bir 5 davlat ichida kam kelmaydigan potensiali bo'yicha potensial rivojlantirish uchun baribir o'zaro muloqot bo'lish kerak. Ekonomik, odam, mutaxassislar, iqtisod, finans. Bu Rossiya yaqin qo'shnimiz bizni. Hech qayerga keta olmaymiz. Ketgan taqdirda, masalan, maqol borki, ming qo'yli bo'yni bir qo'yli bo'yiga dedi, ish tushibdi dedi, to'g'rimi? Yaqin qo'shnidan, uzoqdagi qarindoshdan yaqin qo'shni yaxshi dedi. Mana ko'rib turibmiz. Ha, to'g'ri bor, u ayrim bir irqchiliklar bor, ayrim kamsitishlar bor. Ha, bor, yo'q emas, kurashib turibmiz. Bunga ham qarshi kurashib turibmiz. Agar mana shu ittifoqqa a'zo bo'lgan taqdirda kamaymasligi mumkin, vaqti soati bilan yetganda kamayadi bu narsalar ham. Zarurat, axir Rossiya iqtisodi erkin qo'l kuchiga zarur bo'lib turibdi hozir. Bundan qaraganda inkor qilmaydilar buni. Tushundingizmi? Xitoyning millati bu yerda shu o'zbekcha yo'q. Sabab nimada? Demak, ularni undan bizdan ham teskilik katta ularga qarshi. Men o'ylaymanki, ko'rish kerak. Azob bo'lib ko'rish kerak. Hozirgacha e'tibor qilyapman, ka huquqshunos sifatida O'zbekistonda qancha qonunlar chiqarilyapti. Asosiysi xalq manfaatidan kelib chiqyapti. Hatto
davlat masiga kamroq manfaat tegsam xalqimizga oddiy xalqga ko'proq foydasi tegyapti. Ana shu napravleniyani poddeshka sifatida yana davlatimiz Yevroaziyaga kirishdagi qadamni qo'yapti deb o'ylayman. Haqiqatan balkim davlatga, davlat ekonomikasiga qaytadan, например, ubitka bo'lishi mumkin. Lekin bu yerda oddiy xalqimizga, oddiy migrantlarimizga, oddiy studentlarimizga, oddiy rabochi, oddiy masalan tadbirkorlarimizga bu juda katta daromad bo'ladi. Ya'ni masalan qaysidir mahsulotni chiqarmasan O'zbekistonda oddiy furasiga yuklaydi, to'g'ri olib keladi yo Food City'ga yoki masalan Targ'ov Center Moskva yo Sadovda olib kelib sotadi. Yoki takji masalan bu yerdan tovarlarni oladi-da shakar va takdan nimani oburib hech qanaqa bojsiz, tamojniy nimasiz, pochtinasiz borib sotadi. Mani fikrim oddiy xalqga katta foyda bo'ladi. Tadbirkor qanaqa? Asosan dehqonlarimiz bilan tekstil bilan shug'ullanadigan tadbirkorlarga foydasi bor asosan hozirgi kunda. Chunki tanishimizki, Rossiyaga asosan O'zbekistondan shu poliz ekinlari, meva-chiva va tekstil mahsulotlari kelyapti. Ya'ni boshqa bir jiddiy bir narsa kelganini ko'rganimiz yo'q. Boshqa narsaning o'zi yo'q-da. Ha, shu narsa muammo shunda-da. Endi qarang, boshqa narsaning o'zi yo'q. Bo'lmaydi. Ertaga 180 millionlik o'sha biz bozorga kiramiz, azob bo'lamiz. Bu ikki tomonlama yo'l. Ular biz ularga bozorga kirganimizdan ular ham bizga bozorga kiradi. Albatta. Endi tasavvur qiling, Rossiyani, Belarusiyani qanaqangi kuchli iqtidori bor. Qanaqa ishlab chiqarish tashkilotlari bor. Ular hammasi botsiz kirishni boshladi bizga. Oddiy mana oziq ovqat, oddiy mana Rossiyani qantini bilamiz, hammamiz maqtab O'zbekistonga boramiz. Qantni Rossiya bodan qand degan O'zbekistonda men tushunishim bo'yicha qand chiqaradigan qandolat fabrikasi qolmaydi. Hammasi o'tiradi hammasi. Chunki bizni hali iqtisodiyotimiz shunaqangi raqobatga tayyor emas. To'g'ri. Ishlab chiqaruvchi juda ham katta miqdorda ishlab chiqaruvchilar bizga bankrot bo'lishi mumkin. Davlat tomonidan shu paytgacha qo'llab-quvvatlab kelgan tashkilotlarimiz bankrot bo'lishi mumkin. Shularni tayyorlab turib, shunga tayyor bo'lib keyin azob bo'lishki bundan. Migrantlar 4-5 ta balolardan qutiladi. Birinchi balo bu patent balosi. Patent balosidan qutiladi migrantlarimiz. Ikkinchi balo men bu yerda vypusnik 2-ta shabrazamim bor. Diplomni tugatgandan keyin O'zbekistonga borib, 1 yillik, 2 yillik masalan nostrifikatsiya imtihondan yiqilasiz, yana boshqatdan imtihon o'qiysizda, diplomingizni olasizda, o'sha to'g'ri kelgan mutaxassisligingiz bo'yicha O'zbekistonga hech qanaqa unaqa nostrifikatsiyasiz borib ishlaysiz. Yoki masalan voditelarimiz bor, haydovchilarimiz bor. Hozir masalan to rossiyskiy prava bo'lmasa bu yerda haydolmayapti. Na taksi, na marshrutka va t.d. U yerda masalan voditelskiy udostoverenie ham priznayotsya bo'ladi. Ya'ni umumiy Rossiyada nimaga oladi. Takje studentlarga ham oson bo'ladi. Registratsiya masalasi, например, Yevroaziz grajdanlariga, fuqarolariga bu yerga 1 oy ichida registratsiya migratsion uchot qo'yish kerak. Ya'ni masalan, 1 oy ichida masalan u militsiyaga to'xtatsa, masalan yoki biron joyga nima bo'lsa, hech qanaqa deportatsiya muammo bo'lmaydi. Ya'ni hozirgi kabi, masalan, hozir 7 kunga bo'lsak O'zbekiston fuqarosi, a Yevroosiyo Yevroazizga qo'shilgandan keyin 1 oyda masalan registratsiya qo'yish kerak. I keyin masalan patent qilmaydi. Rabatadatil bilan dagavor qiladi, ishlaydi. Ya'ni masalan O'zbekistonga o'zi bilan hozir olib kelayotgan summani 350 ming bilan kelmaydi-yu, biletini olib, spokoyna kelaveradi. Ya'ni o'sha patentga, o'sha nimalarga sarflanadigan pullarni O'zbekistonga jo'natadi, yanada o'ylaymizki, davlatimiz budjeti ko'tariladi, yana men bitta shubha borki, ertaga Qirg'iziston bilan O'zbekiston kirsa, hech kim xalaqit bermaydi o'sha ittifoq doirasiga. Yana bitta shunga pasportga o'xshagan instrument qilib qo'yishga pulli. A biz soliq olyapmiz deydi. Nima farqi bor? Boshqacha ko'rinish. Sizlar ham Rossiyalilar Qozog'istonga, Qirg'izistonga, O'zbekistonga borsa, sizlar ham soliq olinglar deydi. Nima muammo? Kim ular biladiki, sababki Rossiyalilar kam boradi u yerga ishlagani. Bu yerda hech qanaqa nima qilmaydi. Gap shunda, muammo shunda. Davlat huquqiy bo'lmasa ekan, davlatda sud mustaqil bo'lmasa ekan, qonunlarga inson huquqlari bo'lsa ekan, hurmat bo'lmasa ekan, birinchi navbatda o'zini fuqarolariga u chetdan fuqaro qo'yib, o'zini fuqarosiga hurmat bo'lmasa ekan, u davlat bilan ishlab bo'lmaydi. Biz ittifoq qilish shart emas. Biz aytmayapmiz Rossiya bilan urushib qolsin deb. Rossiya bilan hozirgi kunda oxirgi 30 yildagi eng yaxshi aloqadamiz. Iqtisodiy, siyosiy har tomonlama eng yaxshi aloqadamiz. Biz yana ham kuchaytirishimiz mumkin, lekin ittifoq shart emas hozirgi kunda. Afsuski, shunaqangi bir xavotir borki, agar O'zbekiston shu ittifoqqa kirsa, yana shu resurslar manbai, zaxirasi bo'lib qoladi kuchliroq davlat uchun. Bu bir tomondan ham migrant manbasi va xomashyo resurs manbasi, shu xomashyo qishloq xo'jalik mahsulotlari xom holda kerak
ya'ni ustiga qo'shilgan qiymat bilan emas, ya'ni juda ham arzon. Ikkinchi tomondan iste'mol bozoriga aylanadi O'zbekiston. İstimal bozor nima? Ya'ni O'zbekiston ishlab chiqaruvchi emas, ko'proq iste'mol qiluvchi manbaga aylanadi. Chunki Rossiyadagi ishlab chiqaruvchi kompaniyalar juda ham kuchli. Ularda mana ingliz tilida moliya tilida bor free cash deydi, ya'ni erkin pul bor. Erkin pul bilan bozorga kirsa bemalol narxlarni tushirib raqobat qila oladi va shu mahalliy bozorni sindirib, yanchib yo'q qilib tashlashga qurbi yetadi. Bu birinchi xavf, ikkinchi xavf erkin pulning mavjudligi, korrupsiya gurkiragan joyda bu korporatsiyalar lobbizm orqali mana Turkiyadagi elchimiz, O'zbekiston elchisi hokimlarni saviyasini ko'rsatib berdi. Mana shu shunaqangi saviya bo'lgan joyda shu, ya'ni yovvoyi kapitalizm ruhi paydo bo'ladi. Ishlab chiqarish O'zbekistonda bo'lmaydi. Bunaqa holati faqat shu xomashyodan kelgan resurs o'sha joyda iste'mol qilib qolib ketadi. Bu xalqimizni biroz bo'lsa ham og'irini yengil qiladigan degan qadam deb o'ylayman. Bu bundan masalan biron dahshat O'zbekiston ekonomikasi yiqiladi, uyoq buyoq bo'ladi degan prognozga men umuman qo'shilmayman. Bor deyo, agar masalan haqiqatan ham Jamshid akam aytganlaridek ichki bozorlarimizni nima qilsa, сразу oliy majlis yig'ilsin-da, chiqsin, ketsin, tamom. Boshqa masala yo'q bu yerda. Yo'q zarar olib keladigan bo'lsa, ekonomika o'tiradigan bo'lsa, shunaqa dahshat narsa bo'ladigan bo'lsa, chiqamiz qolamiz, bunga problema yo'q. Ana endi bu endi to'g'ri tushuningdek, bu xalq bu odamlar-ku, odamlar ustida eksperiment o'tkazib bo'lmaydi-ku. Tavakkal odamlarning hayot ustida bo'lmaydi. Ya masalan bu yerda hozir xalq tavakkal qilmayapti, davlat tavakkal qilyapti. Ya xalq-ku, xalq boshida sinadi bu narsa. Nuqay masalan hozir xalqimizga nima bo'ladi? Masalan migrantiga migrantlar biroq nafas olishi yelgilashadi, a O'zbekistondagi tadbirkorlar bu yerda bemalol bozorga kiradi. Pakat shu xalq, masalan men xalq sifatida, xalq masalan migrant sifatida aytishim mumkinki, yengillik bo'ladi ancha. Bu yerdagi masalan necha million to'zib bormiz? 4 millionmi, 5 millionmi? Undan masalan 2 million patentsiz patent bilan yurgan bo'lsa, ya'ni 4-5 millionni nelegal ishlab yuribdi, bilsa o'shasi deportatsiya qiladi, no yana qaytib kelyapti granitsadan. Rossiya agar shu yengillikni qilmasa nima bo'ladi? Hech kim, hech qanday O'zbekistonda nima instrument borki Rossiya davlatini sen shu ishni noto'g'ri qilding deb davlatni yotqiza oladi. Nima instrument bor? Rossiya yakka hukmron bo'la olmaydi. O'zi unaqa zamonlar yo'q. Yevrosoyuzda ham masalan Germaniya, men nemisman, men perv, men gapim o'ta demayapti yoki fransuz masalan, men bu yerda geroy, men gapimni o'tkaza olaman deb deya olmaydi. Rasmiy nimaga? Hozir qarang. Hozir unaqa zamonlar o'tganda, Sveg Derjava, men gapim o'tadi, unaqa emas. O'sha narsa aytgan o'tgan deganingizga mana bitta o'tmagan. Mana ko'rinadilar. Ha, endi Qrimni anneksiya qilish bu men zo'rman degani emasmi? Hech narsa hozir boshqa zamon o'zgardi deganingiz endi sal meni ham e'tirozim bor. Yevro ittifoq bilan solishtirdingiz. Yevro ittifoqning negizida parlamentlar boshqa, parlament strukturasi bor. Ya'ni xalq saylaydi, xalq saylangan xalq vakillari mana shulari ularning vakili Yevroparlamentni tashkil qiladi. Ana shu hozirgi Yevrosiyo ittifoqida parlamentarizm, parlament o'ziga shuni byurokratiyasini, shuni boshqaruvchi mexanizmini shakllantirishni bo'yiniga ola oladimi yo'qmi? O'zbekiston Oliy Majlisini qaraylik, Rossiyani Dumasini qaraylik. Bu bir tomoni. Parlamentarizm hali rivojlanmagan bizda. Bu masalani bir tomoni. Ikkinchi tomoni endi zamon o'zgardi, hozir boshqacha endi bular hozir Qrim misoli keltirdilar. Rossiyaning geosiyosiy manfaatlari bor. Va u Putin shunaqangi bir tayyorki, o'zi shu manfaatlarni ilgari surish uchun iqtisodiy manfaatlarni ham chetga surib tashlayveradi. Va shu ittifoqdoshlarining manfaatini ham chetga surib tashlaydi. Maslahatlashib ham o'tirmaydi. Shartda qaror qabul qiladi va shu ishini bajaradi. Nima uchun maslahatlashmayapti? Jamshidga nimaiki, masalan, O'zbekistondagi masalan gapi o'tadigan bu Osiyo, Yevrosiyo davlatlar kam, ya'ni kichkina-kichkina davlatlar, Belarusiya, uni Qozog'iston kichkina, hammasi teng bo'lishga qaraydi. Qozog'iston bitta, Qozog'iston. Masalan, yana O'zbekiston qo'shilsa, yana konkurentsiya boshlanadi bu yerda. Masalan, Rossiya naborot gapini o'tkazolmaydigan umumiy demokratik organizatsiya deb bo'ladi deb o'ylayman.
shunga Qozog'iston umid qilyapti shekilli, O'zbekiston kirsin deb. Qarashmi? Maqarang, maqarang. Jamshidjon, Belarusiya fuqarolari Rossiya fuqarolari bilan teng turib savdo qilib turibdi. Va pulini Belarusiyaga jo'natib turibdi. Bu Belarusiya uchun katta gap. Belarusiya nafsining mustaqilligiga ta'sir qilgani yo'q. Belaruslar haligacha normal yashayapti. Lukashenkoning jalibasi bor. Ha, yeb endi yeb to'ygan yalab to'ymas deydi. Bari buning jalibasi bor. Lekin bizda shuni 10dan 1 qismi, 100dan 1 qismi shasi yo'q. Belarusiya bilan Rossiya o'rtasida bir davlat, umumiy davlat ittifoqligi bor. Shartnomasi bor, shartnomasi bor. A bizchi? Bizga kerak, biz O'zbekiston shartnoma yo'q. Bular ishlab turibdilar hozir. Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqchiligi chegarasida ishlab turibdilar. Armaniston ham xuddi shunday ishlab turibdi. Qozog'iston ham xuddi shunday ishlab turibdi. Nima bo'libdi, masalan, Toshkent Chikalov zavodini borib turib, ruslar ko'tarib turib, yana o'sha yerda ishlatib yuborsa-da, qancha mutaxassislar ketib qoldi. Hech buni hech zarari yo'q. Hech qanaqa bir iqtisodiy tomondan bosim emas bu. Bu narsani iqtisodiy hamkorlik qilish uchun ittifoq tashkil qilish shart emas. 2000-yil boshidan beri Lukoil Gazprom O'zbekistonda ishlab kelyapti. Hech qanaqangi bir ittifoq. To'ppa to'g'ri. Shuni inobatga olgan holda nima uchun u Yevrosiyo ittifoqchiligidan chiqib ketish mumkin emas? Mexanizmlari bor buni. Buni kelishigida yozilgan bu. Sovet ittifoqini chiqib ketish mumkin emas degan yer bor. Faqat chiqib ketish mumkin. Bir statyasi boradi, buni ham. Uni ham bir nimasi boradi. Faqat 3 kishi hal qildi buni. Lekin mana yerda axir yana bir iqtisodiy siyosiy ravishda o'zgarish paydo bo'ldi. U davrdagi O'zbekiston Sovet Sotsialistik Respublikasi emas hozir O'zbekiston. Bilasizmi? Yo'q, unaqa emas. Buning uchun shubhalar noo'rin deb o'ylayman. Endi hozir ko'proq iqtisodiyotni gapirdik, siyosiy tomonga o'tadigan bo'lsak, eng katta muammo va shubha o'sha Rossiya Federatsiyasining hukumatining siyosiy ambitsiyasi, siyosiy xulqidan kelib chiqadi muammo. Agar shu narsa bo'lmasa, iqtisodiy jihatdan hammaga manfaatdorlik bu. Yaxshi, o'sha iqtisod bo'lsa, bir-biriga oldik, bo'ldi keldi, oldi-sotdi, hammasi yaxshi bo'ladi. Lekin oxirgi so'nggi yillarda bo'layotgan Rossiyaning xulqi xalqaro maydonda shu hamkorlarni ulatirib qo'yapti. Qaranglar, Rossiyaning atrofida qancha uni ittifoqchi do'sti bor davlat. Endi katta narsa siyosiy tomon, iqtisodiy tomondan men aytaman-da, haqiqatan foyda katta, hammaga foyda bor. Lekin siyosiy jihatdan muammo bor. Niyatimiz yaxshilikka borsin. Yaxshilikka bo'lsin. Yomonlik oyoqning tagida. Yomonlikni o'ylasangiz ham ish yomon. Yaxshilikni o'ylasangiz yaxshilik bo'ladi. Qo'shilishsin. Qo'shila qolsin. Xavf yo'q. Hech qanday xavotir joy yo'q. Xudo xolasa yaxshi biladimiz, migrantlarga oson biladi, tadbirkorlar rivojlanaveradi, xudo xolasa. Sami glavniy spesprionlarga kamroq boramiz. Nimaki O'zbekiston fuqarosi spesprion qilmaydi. Turmalardan ozodlik bo'ladi, xudo xolasa shartnoma qilib. Shunga umid qilamiz. Biz kelajakni bilmaymiz, lekin kelajakka shu prognoz qilish uchun agar biron bir kishini yoki bir tashkilotni kelajakda qiladigan xatti-harakatini bilmoqchi bo'lsang, uning o'tmishiga qara deydi. Ha, o'tmishini bilamiz. Endi ko'p gapirmasa ham bo'ladi. Aslida turgan o'sha diplomlarni o'zaro tan olish masalasi. Mana yaqinda Dmitriy Medvedev Rossiyaning hukumatining raisi shu O'zbekistonga kelib shartnoma tuzib bo'yicha bu narsa mana hozirgidan boshlab o'zi qabul qilinyapti. Ya'niki bunga o'xshagan masalalarni o'zaro ikki tomonlama shartnomalar yo'lida ham yetsa bo'ladi. Hattoki men ishonchim komilki, o'sha patent bilan bog'liq muammoni ham yetsa bo'ladi. Faqat o'sha narsani qanday muzokaralarda qanday kechiqish, nimalarni taklif qilish shunga bog'liqda. Bu narsalarni albatta bu O'zbekiston shunga a'zo bo'lsagina bu narsa haqiqat degan to'g'ri emas. Har doim shunaqa bir o'zi qarorlarni qabul qilish mexanizmi o'zgarishi kerak. Shunda yaxshi bo'ladi. Ana o'shunda bizning mustaqilligimizga ham, xavfsizligimizga ham zarar emas, har xil taxtlar bo'yniga qoladi.